Yengil tug'ruq bo'lishi uchun man sizlarga hozir to'g'risini aytib beraman. Birinchi o'rinda tug'ruqni yaxshi vrach tanlash bilan boshlanadi. Homiladorlikni to'g'ri olib borish va yaxshi vrach tanlash роддом da. Nima uchun deganda, baribir har qanday tug'ruqda bizani ayollar эмоциональный bo'ladi tug'ruq jarayonida. Hamma ayol, o'zimiz ham birovni yaxshi gap gapirishini, ginekologni yaxshi harakatda bo'lishini va bizani urishmasligini, bizani to'g'ri qabul qilishni xohlaydi. Опыт i bor vrachni tanlashga harakat qilish kerak. Chunki nimaga deganda, опыт i bor vrach, misol uchun, bo'yniga 3 marta o'ralib qolsa ham zo'r tug'dirib beradigan vrachlar bor. Ну, tug'ruqda to'g'ri olib borish, nafasni to'g'ri olib borish, o'shalar ham vrachni опыт iga bog'liq. Baribir 100 ta tug'dirgan xotin bilan, vrach bilan endi kelgan vrachni baribir farqi bo'ladi. Hamma sohada ham, o'zimizda ham, misol uchun, oddiy ovqat pishirishda ham birinchi ovqat qilganimizda o'xshamaydi, borgan sari tushunib boradi. O'sha uchun birinchi yaxshi vrach tanlashinglar sizlarni tug'ruqlaring oson o'tishiga yordam beradi. Bu fakt.